Diqqat xalq tezkor xabar. Toshkentda ofisdan 880 million so'm o'g'irlagan shaxs ushlandi. Toshkent shahrining Yunusobod tumanidagi ofislarning biridan 880 million so'mni o'g'irlab ketgan shaxs qo'lga olindi. Ma'lum qilinishicha, Yunusobod tumani Markaz 5 dahasida yashovchi fuqaro ofisdan noma'lum shaxs tomonidan 880 million so'mni o'g'irlab ketilgani yuzasidan ichki ishlar organlariga murojaat qilgan. Shundan so'ng Yunusobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan tezkor qidiruv tadbirlari o'tkazilganda ushbu jinoyatni sodir etgan shaxs aniqlanib qo'lga olingan. O'zbekistonda anomal issiq sabab bog'chalar vaqtinchalik yopilishi mumkin. O'zbekistonda kutilayotgan anomal issiq havo sababli bog'chalar vaqtinchaga yopilishi mumkin. Bildirilishicha, vazirlik mazkur masala yuzasidan hokimliklar, Sanepidqo'mita va O'zgidromet agentligi bilan muloqot qilib, hokimliklar sharoitidan kelib chiqib tegishli choralar ko'rishi belgilangan. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, salomat bo'ling.